Bir xondan do'stlik boridan albatta farmoyish bergan aziz og'amiz shoir Muhammadvakiljon Ibrohimning o'z farmoyishiga ona do'sti Zabihullojon Rahimning ham farmoyishi bor. Aziz ovozxonlaringiz hamdardni shirin ovozga eshitib sog' bo'lib, sog'liqda yashang. dastasi baqam qo'ymani juri yaqam Muhammadvakil quloqson soz bo'ldi boshqa raqam aqra shirin tilimni olib keng bulbulim amon bo'lsa ko'ramiz bog'dagi bobilimni bir qarasam kuladi manga ko'ngli to'ladi shoir Muhammadvakiljon o'z oshnosi bo'ladi minib chiqdi godini kim o'ynatar shodini Zabihulloh buyursa qanday uray bodini tomda o'qiydi baxshi qizil almo'min naqshi birlar dolardan ko'ra Zabihulloh do'stim yaxshi kokilini siladi uzoq umr tiladi shunday oshnom bor bo'lsa rozim aytgim keladi Toza xondallarini shoir Muhammadvakiljon Ibrohimning YouTube'dan download qilib ola olasizlar. Unutmangizlar do'stlarim. Kokil nishona qilgan mani divona qilgan Muhammadvakil do'stligi qalbimni xona qilgan oshno bo'lsang o'zini yosh qilmagin ko'zini Zabihulloh istasa rad qilmagan so'zini arpa bug'doy o'radi lablaridan suradi Rahimijon bilmayman vakilni yaxshi ko'radi diliga alamiman chiqargan kalomiman bunday do'stlarning manam o'lguncha g'ulomiman qalam obshir bitguncha rost qo'lidan tutguncha oshno bo'lib yuringlar umringiz o'tib ketguncha chamandan o'zgan guldan otlarga solgan jo'ldan Zabihulloh Rahimi fursatni berman qo'ldan Makkadagi Arabdan Chorbog'dagi G'arabdan mani o'zim zamonat Muhammadvakil tarafdan kolasining loyasi chinorining soyasi Zabihulloh Rahimi do'stlikning bir poyasi otga bergan javiday yotgan raxti xaviday oshno bo'lsanglar bo'ling mana shu ikkovday rafiq bo'ldi jonajon bir kecha bo'ldim iymon ayrilmas ekan bular qancha qildim imtihon oftob qarasa sular shamol beradi kular imtihon qilib yurmang maqsad oshno bo'lar arpa bug'doyni ursam davronlarimni sursam bularday oshnolarni endi shoyat kam ko'rsam
qildi. Biri yolg'on biri chin, ketaman sunim uchun. O'z oshnongdan ayrilma, uchurki dunyo uchun. Shakar uraman sharga, necha bir darga. Bir kayf qilsin bu sozning balandligin mutarga. Rapiga jonlar, qadrdon mehmonlar. Sizni bizdan qolib ketar nishona bu xonadonlar. Kokillaringizni tarang, biron dardimga yarang. Javonlikning qadrini qarib qolgandan so'rang. Qanday qilay inog'am, yuragim bo'lgan pora. Bu juvonlik bir ketsa qaytib kelmaydi dubara. Bu do'stliklaringizga shayton nazar solmasin. Shunday oshno bo'linglar, almos ham kesolmasin. Kokilini taradi, mendan kim deb so'radi. Sizlar mahkam tursanglar, qani kim ayiradi? Ko'rganlaringlar tolib, ko'rolmagan ko'r bo'lsin. Sizlarni ayirmoqchim bo'lganni suli shur bo'lsin. Ey zolimcha ketingdan, qancha qilding sargardon. Ba'zi do'stga arzimas, yaxtay suv qattiq non. Qaysi mafilga bo'lsam omad vakilni maqtayman. Zabihullo bo'lsa bir oyoqqa to'xtayman. Zig'olini toza qilib meva tashla qaylunga. Sizlar do'stliklaringiz arziydi 1 millionga. Ishqaga minib chiqqan qashqaga, bunday kasib to'lmayman ikkovimizdan boshqaga. Ariqqa tashladim cham, borgan joyda qildim. Biringiz gul bo'lsangiz, biringiz obi zamzam. Binog'angdan ayirgan shul badbaxtlar ekan. Bir tiktok yuzga tashlan, qancha loykalar ekan. Chamaningdan uzdim gul, sayrayma endi bulbul. Loyka komment beringlar, hamdardni xohishi bo'l. Boyvacha otkamindi, g'amidan bo'ldim jindi. Xondanim loy giymasa, qaytib aytmayman endi. Mehmon bo'lib kelmayman, non namakim yemayman. Sizlar ayting shu xondan bir loy arzimayman. bir shirin guftari bor. Bu xondaning ichida Muhammad vakil joni bor. Namoz o'qib aziydi, Bulgardonga qarziydi. Zabihullo rahimi
میده. کفتر چنگه بیریم دان لگ لگ بیردم توان و قیمسم بلما خواهش کن صبر جوان آتین دو قیدم غنه این آقا دیدم سنه بل سخن سنگین چند سنسن شیطان گردانه. آسمان گوچ کن غازدی مله چقلد نازدی اگر اجازه بلسه تختتای شرگه سازده. زبی الله وکیل جان کامیاب بونر زمان روز پناهی گالسن سزنه خوشم مهربان.